Abduvohid ketdi. Birinchi zarbani qaytar va omad bilan boshlaylik. Nurafkan to'p oldida zarba yo'llandi. Abduvohid topgandek edi. Topgandek edi-yu gapiradigan bo'lsak. Shu yerda ham mana hozir hal qilish kerak. Beyranvandga qarshi. Eldor zarba barobar, ishonchli, xotirjam. Hop. Tomosha qilamiz. G'orbani zarba markazga tepdi. Abduvohid esa boyagidek nariga, ya'ni o'zidan chap tomonga sakradi. Ruxsat berildi. Zarba Iskandarov ham markazga tepdi. Bu ham markazga tepdi. G'orbaniga o'xshab va qizig'i Beyranvand ham sakradi o'sha tomonga, lekin oyog'i qolib ketdi. Zarba yaxshi, Ne'matov qutqarasan dedik, qutqardi. Bunday gapga kiradigan yigit. Qiyin vaziyatda sahnaga chiqdim. Ruxsat bor. Abdullayev judayam ishonch bilan tepyapti, pastki burchakka yumalatib. Taxminan Eldorga o'xshab, faqat bu tarafga. Nariga burchakka, pastki burchakka. Beyranvand yana bitta bo'ldi. Zarba yo'q. Bu safar topa olmadi Ne'matov. Eron bilan shuncha hayajonli o'yinlarni boshdan kechirib yetmaganiga ana Ashurmatovning zarbasi kuchli tepdi. Beyranvand yetib bora olmadi bu to'pga. Teng ketyapmiz. O'zaro o'yinlarimiz qanday o'tsa, penaltilar va aylandi. Qoyil rahmat Abduvohid. Ey. Shaxsan beraman deyapti to'pni. Kim tepadi bizda oxirgi zarbani? Ana o'shanga beradi to'pni. Ishonamiz. Zarba! Gol! Yana yutdik Eronni. Ketma-ket ikkinchi marta penaltilar seriyasida, lekin o'sha qizil bilan yanada